Assalomu alaykum hammaga. Kanalimga xush kelibsizlar. Bugun men sizlar bilan mevali kokteylni qanday tayyorlanishini ko'rsatib bermoqchiman. Buning uchun bizga kerak bo'ladi 2 dona banan, 1 apelsin, 3-4 qoshiq marojna, shakar, 1 stakanda sut va yarim choy qoshiq vanilla kerak bo'ladi. Endi birinchi bo'lib ishimizni, mevalarimizni yaxshilab archib olamiz, ya'ni po'chog'ini archib tashlaymiz. Banan bilan apelsinni maydalab olamiz. Mana ko'rganlaringdek mevalarni archib yaxshilab maydalab oldim. Mana endi bularni birma-bir idishimizga solamiz. Birinchi banan. Apelsin. Bitta stakan sut quyamiz. Ozgina suyuqroq bo'ladi. Bitta stakan quysalik. Endi 2-3 choy qoshig'ida shakar qo'shamiz. Tablaringga ko'ra. Men 2,5 choy qoshiq qo'shdim. Endi marojnamizni qo'shamiz. Oddiy marojna. Endi ozgina vanilla qo'shamiz, yarim choy qoshiq. Endi bularni yaxshilab aralashtiramiz. Ya'ni blenderda. Mana ko'rganlaringdek, hamma mahsulotlarimiz sovoldi. Endi yaxshilab blenderda aralashtirib olamiz. Mana ko'rganlaringdek, kokteylimiz ham tayyor bo'ldi. Endi uni stakanlarimizga quyib olamiz. Ko'rinishi ham chiroyli chiqdi. Sizlarga ham tavsiya qilaman, tayyorlab ko'rishdi. Mana kokteylimizni stakanimizga quyib oldim. Xohlagan mevalaringdan tayyorlasang ham bo'laveradi. Men banan bilan apelsindan foydalandim. E'tiboringlar uchun katta rahmat.